Hech qaysi analiz ayolni qalbini ko'rsatib bera olmaydi. Kelyapti, biza tekshiruvdan o'tkazyapmiz. Ikkalasi ham erkak kishida. Tushunmadim. Ko'chadan hech kim kirib erkak kishi ginekologga kiraman demaydi. Ayolingiz qanday qaraydi siz ginekolog kasbini tanlaganingizga? Bunaqa oilalar yoki yuraksiz oilada. Ayollar yolg'on gapirib turadimi kelganda qabullarga keyin? Psixologga olib borsa, jinni bo'lib qolibdi deydi. To'g'ri. Uchala farzand nobud bo'lgan bir kunda. Bitta oilada fojiada, bu juda katta fojia. Bundan oldin ko'rikdan o'tmaganmisiz? Ha, endi deb bo'ladiyu, hali pul bilan hal qilib qo'yishadida keyin. Bor unaqa, man o'zim bormaganman deydi, analizimni olib kelib bergan yo'lga deydi. Shu vaqtda man o'zim shifokor sifatida yordam berolmaganman, chunki o'zingizni yaqin insoningizga bir tig' tegizolmaysiz. Uyda tuqqan, ko'chada tuqqan, o'qigan, u sog'lom bo'lgan. Agarda patologiyasi bo'lganda edi, shu ko'chada o'lib qolardi. Kasallik bor inson hamma joyga talpinadi. U sizni erkakmi, ayolmi, ginekologsizmi, boshqa kasb egasimi, shifokorlikda ham erkak, ayol degan narsa, manimcha, bu noto'g'rida jinsni tanlash.